Qilib qizingiz o'g'il tug'sin da, Musa opa. O'g'il tug'sin deb turibman men. Oma qiz tug'sa, bilib qo'ying, o'zim bilaman. Pulli bo'lsin, nevarali bo'lib oldinglar. Nima ko'rdik? Salom, xudo xohlasa. Nimaga qiz bo'lardi? Xudoning berganida endi. Qiz bola ham Ollohni bergani topa, unchalik ko'rmaysizda, qiz tug'ish ham osonmi? U yoqqa olib bordik, davoladik, bu yoqqa olib bordik, davoladik. Ajrashasiz, yashamaysan. Yo'q, unaqa demang, qizlaringiz qarang chiroyliligini. Boshqa xotinda deydigan bo'lsa, men seni bermayman, bilib. Yo'q, men seni bermayman, bilib. Go'dagingizni menga berasizki, olaman. Men nevaram bo'lmadi, men yonib o'tiribman hozir. Bering, nima ko'rsatmayman sizga. Itdan bo'lgan bola qurbonliqqa yaramaydi. Yo'q. Unaqa demang. Bola, unaqa demanglar. Bitta bolaga chi aliment to'labdi, shunaqa. To'laydi, to'laydi. Shunaqa to'laydi. Qonun siz tomonda, din siz tomonda. Uni o'g'li gerillagan bilan immunitet past ekanda, immunitet past erkakdan qiz tug'iladi. Bo'shashma, nima bo'shashasan? Qizingni nima bo'shashasan? Asabimga tegib. Bu men ketdim, men bor aralashmayman. O'zimni hayotim. Menga qizig'i yo'q. Qayting, keyin afsuslanasiz. Bundaqa qizlar ashincha, qayting.